21 bosh. Novvoschalarni qaranglar. Yemga tayyorlarni ko'rsatamiz endi. Mana, obunachilar, 3-partiya puli yengillaridan. Yemga tashlasa bo'laveradi mana kattalarni ham. Bittadan Azamjon o'ziga laykni bosib turma, 55 bosh buqalar kelgan, chempion legendalari. Xudo xohlasa, bittadan laykni bosib qo'yinglar. Narxlar ham yer bilan bitta bo'ladi. Ikkilamay telefon qilishga shoshaveringlar. Assalomu alaykum, Azamjozning ashaddiy obunachilari, obuna bo'lib, obuna bo'lganlar bittadan подписаться tugmasini bosib tursalaring, videolar birinchi o'rinda boradi. Qahramon akamizga bugun mollar 55 bosh kelibdi. 7,5 milliondan qanchagacha bor? 3 milliongacha bor. 7,5 milliondan 23 milliongacha mollarimiz bor. Bittadan like bosib, videoni oxirigacha ko'rsalaring, hamma mollarning narxini yoritib beramiz. Ana bu Xunojin aka, nech bosh? Bular 11 bosh xunojan, toza fermer. 11 bosh toza fermani xunojinlari ekan. Hammasi gibrid xunojinlar ekan. Hammasi sut yo'nalishida, Azamjon, bular. Sigir qilgani boqishda ham zo'r narsalar ekan hammasi. Hammasi tozasi degan tuyoq ekan. Bular qanchadan qo'yib berasiz? Qarayda, jami 11 bosh xunojinlar. Ha, 11 tasi 7 milliondan 10 milliongacha bor. Hop, hammasi bir joyga. 7 milliondan 10 milliongacha bor. Telefon qilsam, bir joyga olganga 9 million 500 ming bor, bir joyga olganga beramiz. 11 bosh O'zbekiston bo'ylab доставка si bilan 9 million 500 mingdan. Bo'ylari 85, 1 metr 1.5 gacha ham chiqaveradi. Nojillar sigir qilgani o'ta zo'r bo'ladi. 20 litr sut beradigan sigirlar bo'ladi. Ikkilanmay telefon qilishga. Ikkilanmay aloqaga chiqaverasizlar. Bularda xuddi mana shu stilda novvoschalari ham bor. Videoni oxirigacha ko'ring. Obunachilar, mana xunojinlarni novvoschalarida, xunojinning ancha baquvvatlari bular. Mana bular endi qo'rasida chiqaryapmiz, olib chiqib bo'lmadi. Hammasi enida yangi ajragan. Hammasini bir joyga bo'lsa 16 milliondan ozroq o'tib beraman deyaptilar. Toza германский shved ekan, akalar. Molni qaranglar, oyoq qo'lni baquvvatligini. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, bunaqa mollar deb kelavermaydi. 10 bosh ekan. Novvoschasi 10 bosh, xunojin 11 bosh. Jami bu bitta bo'yi 1.20 плюс chiqar ekan. Narxi 23 million, ozroq xayri bor. Доставка si Toshkentgacha. Mana ikkitasi bo'ylari 1.17 santimetrdan, narxlari 18 milliondan ozroq xayri bor. Telefon qilsalaring, chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita. Mana shu yettitasi hammasi bir xil standart ekan. Dalaga tashlasa ham bo'laveradi, yemga tashlasa ham bo'laveradi. Bo'ylari 1.10 плюс минус. Yettitani bir joyga oldim deganga 15 16 milliondan ozroq xayri bor. Mana shu qoragacha 500 ming плюс минус i ham bor ekan, obunachilar. Mana bitta, ikkita, uchta, mana to'rtta sifati, mana bittasi toza shved ekan. Mana shu to'rt rost 15 million 500 mingdan плюс минус yo'q ekan. Yakkalab olganga ham, hammasini olganga ham 15 million 500 dan ekan. Mana shu to'rttasi. Mana yerdan 5 ta, mana kichkinaroq so'raganlarga. Bu 5 tasi bir joyga oldim deganga 13 million 500 mingdan ozroq xayri bor. Telefon qilaverasizlar, obuna bo'lib, like bosib turinglar. Kanalni rivoji uchun mana shunaqa arzon-arzon pul yengil mollarda chiqarib turaveramiz. Mana yerda bitta arg'amchiga tushmagani bor ekan. Orasiga boylashsa yotib olaveribdi. Buni o'zini oldim deganga 17 million 500 ming so'm ozroq xayri bor. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib tursalaring, videolarimiz birinchi o'rinda obuna bo'lgan odamlarga yetib boradi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Ichkarida xunojinlar ham bor. Xunojin so'raganlarga 13 milliondan xayr bor. 12 ta xunojinni bir joyga oldim deganga bo'ylari 1.15 sm плюс минус ga olaverasizlar. Mana 12 bosh yemga tayyor, katta-katta xunojinlar. Jami mollarimizni soni 53 bosh mol chiqdi, obunachilar. Narxlarni yengil-yengil beradilar. Pulni bo'shatish kerak deyaptilar. Hozir telefon kelib qoldi, shuning uchun videoni o'zim olyapman. Telefon qilaverasizlar. Bu safar mollar narxini ancha yengil beradilar har safargidan. Soni ko'p ekan. Ko'p tortishmaydilar. Hammasini bir joyga oladiganlar ham aloqaga chiqaversin. O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor.